Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala ibadetlerimizi, ihsanlarımızı, yaxşiliklerimizi Rabbim kabul eylesin. Bir hayırlı iş meselesi de siz azizler bilen yüzlenişlikini bir ihtiyar kıldık. Allah Teala'nın özü yaxşilik versin. Haberiniz var, malumingiz var. YouTube tarmoqlarida, Instagram tarmoqlarida, TikTok'da, yani ictimoiy tarmoqda Buxoriylar avlodi nomi bilen biz kaminani ma'ruzalarimiz va biz kamina yonida turgan hamnafas bo'lgan azizlarimiz, aka-ukalarimizning yordamlari cheksiz va inshaalloh mana shu xayrlik ishni boshlaganmiz. Ma'ruzalar xolis Alloh taoloning roziligi uchun. Bundan maqsad qanday? Bundan maqsad faqat ilm va Allohning roziligi va siz azizlarni xursand bo'lishliklaringiz uchun. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ridan-to'g'ri efirni biz tashkil qilishligimiz uchun siz azizlardan oliy himmat birodarlarimizdan homiylik inshaalloh ishini biz so'ramoqchimiz. Bugungi kunlarda biz akalarimizni birodarlarimizga yordam sifatida va ijtimoiy tarmoqlarni keng ko'lamda yoritib borishlik uchun va inshaalloh jonli efirlarni yanada kuchaytirishlik maqsadida siz azizlardan homiylik talabidamiz. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilik. Ihsonning natijasi albatta inshaalloh dunyo va oxiratning saodati. Bugungi kunlarda siz azizlarning ixtiyorlaringiz, takliflaringiz bilan ko'plab ma'ruzalar ijtimoiy tarmoqlarga joylanyapti va bundan-da ko'proq va bundan-da ko'proq manfaat olishligimiz uchun bizlar, sizlar, butun muxlislar, butun jamoa bel bog'laylik. Alloh taolo qilayotgan yaxshiliklarimizni, ihsonlarimizni qabul aylasin. Va bu esa hammamizdan bo'ladigan sadaqa ijoriya. Ko'pchilik eshitadi, ko'pchilik amal qiladi va Alloh taolo albatta ular eshitib qilgan savob amallaridan bizlarga ham Alloh nasiba yozadi. Shuning uchun bizlarni ham savoblarimiz, sizlarni ham savoblaringiz ziyoda bo'lishliklari uchun siz aziz jamoatga ham, siz muxlislarga ham ilindik. Alloh taoloning o'zi hammamizni yordamchi bo'lishligimizni Alloh taqdir qilsin. Alloh qilgan ihsonlarimiz va homiyliklarimizni Robbim dargohida husnu mustajob aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.